Man deki manamca agin nünür simbolisi kerek. Hazır. Endi sizni dovdiratamiz. Kolyaskalar ham shuda ekan farzandlarniki. Assalomu alaykum. Farhod qayerda? Ijod qilamiz biz birga. Siz oldingizga turib keldimmi? Farhod uyqatda. Bu yerda bizani uyimiz. Shunday qora u yoqda Farhodda uyi. Mabbot, qanaqadir skriti uylami? Salom. Aldım attı, uzlar Farhod uyga boramiz dedilar, meni chaqirdilar o'zlar. Na, ikkinchi uy. Yo, yo, faqat shirinlik bo'lganda ochib ko'rmoqchi edim. Sudga oshirdi. Birinchi instansiyada bizaga shtraf nazdan ishdi qildi. Seni jonim juda sog'indim. Ay, biz tanomayapsiz, Shirin? Farhod kirsi uydan bilan. Na. Yurish chiqotdim. Qani qo'rqib turibdilar. Videoda ko'rdim, o'zim ko'rdim. Yig'ilgansiz, hamma aytadi-da. Uzr gapingizni bo'ldim. Necha yillar davomida sud bo'ldim, o'z bordingizmi? Eshitdingman, gapingizni. Farhodga bostirib boramiz. Davayte. Farhod uyga boraman, deb turibmi? Shunaqa ustanovkaga olib keldingiz, maylimi? Oliy sudda yutib chiqdik. Otini haydormidim? Endi ko'ramiz. Lekin duo qilaman. Bu bo'lishi mumkin. Hozir dodam bering, aldagan uchun. Yo, yo, yo. Tushunmayman, qo'shilaman. Tindim deb. Men hech qachon so'kmaydi. Safret qilinglar, Farhod Shirinni ayta olmasa shularni. Ketdikmi endi? Shirinlan uyga. Endi mazza qilib o'qitaman. Shirin uyda. Az ko'ramiz. Qani, Farhodga bostirib boramiz. Farhod 15 sutkaga nimaga qamalgan? Endi yana Shirin urushib yurmi? Sochlarini o'zinikimi tortib ko'rindi ishda. Mayli tortsam? Endi meni tushunyapsizmi? Hozir Farhod uyga boraguncha yaxshi gapirib turaman. U yoqqa borganda bilasiz o'zingiz. Nima qilaman? Rash qilmaysizmi o'zingiz? Ne qochib ketyapsiz? Bu qachon ketmayman? Suvmo. Mabbot, demak siz aybdor bo'libsiz, to'g'rimi? Shunga. Bobur aka sizlarni sutga beribdilar. O'zingiz shunaqa ko'rishsin, nimandir ilib ko'rishsin, kechqazi ko'rishsin. Mana mana. Hozir biroq ekspertiza qilamiz o'zingizga. Erim to'chini chiqazib qo'yardilar. Rahat, rahmat demang, hali yuzga boraman. Hozir aldab qo'ymang. Как джентльмен. Kuzatib qo'yman. Tezroq ketinglar, tugab qoladi ovqat bo'lmasa. Ko'rishamiz, sizga boramiz, xo'p? Bo'pti, yaxshi qoling. Rahmat. Osh qilib turinglar. Hozir shirin yuringlar, dik, dik, dik qilyapti. Biz bugun yana bostirib keldik. Kimni uyiga? Videoda bilib olasiz. Qani ketdik. Agar uyda bo'lsa-da. Voy. Parolni bilmayman-ku, kirishi. Parolli kodli ekan-ku. Tavakkal qilamiz. Noto'g'ri yotdi, bu ko'chib qolmadimi shu qilib? Ha? Endi poylab turaman, u kim chiqib qolar-a? Taqillatganim bilan foydasi yo'q, chunki bu chiqim ko'rmin, chiqim eshitmaydi meni. Hozir kim poylab turamiz, bu kim o'tib qolsa kirarman. Assalomu alaykum. Salom. Ha, ha, keldim. Mana, mana, ha, kiryapman. Podestizda men. I, shoshma, shosh. Krasnoy, esimdan chiqibdi. Domi chiqarsak kirib oldim, endi chiqarga ham kiramiz. Mandaki manimcha agent 00 sen bo'lmasa kerak, ketdik. Ton ton turun. Nechinchi sahifaga bilardingiz? Chiqmadi? Hozir endi sizni dovdiratamiz. Bir yildan beri aldab yurganingiz uchun yuziga to'g'ri keldim. Shunaqa bo'ladi. Ketdik. Shu bo'lsa kerak. Voy, o'zi bitta ekan-ku. Kolyaskalar ham shuda ekan farzandlarniki. Voy, mashina. Mana ekan. Adashib ketdim. Tan tan tan. To'tiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzalmisiz? Rahmat, shukr. Nima qaro qilasiz? Topib keldim. Bir yildan beri chaqiraman, chaqiraman degani uchun majbur keldim. Assalomu alaykum. Bunday so'rashmaysizmi? Yaxshimisiz? Jo'y, men chiqa qoling. Yaxshimisiz? Tuzalmisiz? O'z yaxshimisiz? Tuzalmisiz? Kim bilan o'tirdingiz uyda? O'tirmadim, ketyapdim. A, haqqa. Farhod yoniga. Farhod oldiga. Farhod qayerda? Ijod qilamiz biz birga. Siz oldingizga turib keldimmi? Farhod bilan birga bera olishim mumkin, lekin o'zimga ruxsat yo'q. Ruxsat yo'qmi? Yo'q, ruxsat. Kim ruxsat bermadi? Turmush o'rtog'im. A, Farhod bilan ruxsat beradilar? Ha, yo'q, ya'ni uyga ruxsat bermaydilar. Ha, chiqarib kirishga? Ha, ha, ha.
این مخلم بزه فرخات که ارسوی دم بله ده خیدوار میلم شد یا خیدوار میلی یا لیکی یه راست یا فرخات تاب شمس کریم ها زین فرخات تاب هم فرخات هم شد ترد یو بزه خوش نیشیم از شد نیشیم از تو جمع زن بار بود ده خوش اتو بیم الال فرخواست که بار میده بلم بار ایرس چخوت نم بلم من بریل دم بر تلیفون خلاص لیکن من تورس قرش لگم یو لیکن تورم شرطا هم خویم مایل تورم شرطا هم خویم قرار لارم خورمت قلم از فرخات قدرم از فرخات که باستر بارم از دوائیت خود نو هایدار میدم این کورم کت دیگون رحمت دو بشکر رحمت کتگو خنقل تاب کل دیزده میسی من؟ من چاز شکت هستید هستید؟ یا من برای چیدن شکت هستید درست نیدید من؟ اون اونچالی نمانیده تاب شلگی قیم این دو خواز اینترنت زمانه ده اینترنت زمانه رون وین تاب شم خواز قیم بونی قالده من درست نیدید خنقل تاب کنم؟ خنقل تاب فرخات ادرسیز برد حضرشمی باستر باری نشر نجروانی ندلا خواز دادم بیره یا دگنم جان سوزا ایتما گنم جان ایت قویم مندم اینگه سوز تاپ آمدم دی که این ادمیستراتر لی تلفن سام فرخات نمیلیم بردلا فرخات سوز سویی ساتر شم برد از کورم این فرخات دیگه باستر برم چون مادم کورس تام فرخات که اوزی چک کت وقت دم ما خد که فرخات مانیه چون که کیچ کورم خدمت لدن که امیزایت من کورش ایجاد کلام است. آخه توی یکو بگن توی زبان. بگو کیچ کورم آره. بارو. هر کم توی لبام؟ دیاری. دیاری. یه خشکو. ای تخت بترین. این دبز فرخات دیگه کردم سخت ات. یه قلبش مین. اوزی زم یه قلبش مین. بالا پاش می دیکم. فرخات توی خدته. بوده بزن اویمز شو دارو پر اویاده فرخات دویه نمیگه سلا یام ما یام اویاگن سلا سبب اوت کره که ادمینستراترمزم بود دومن ارقه تامانه ده تراله بربرمزدن اوزا با مسلگیمز اوچون اشلشکیم ینگل بولش اوچون خزمت لگی چقیب کتشتیم اوزا جایدن که مسلی اوچون بیت جایده خمامز لیکن کوب لچه یازشته ده نمه دیشته ساچلار نوزنی که من تارتو کورین دیشته معلوم تارتسام خلب آنا یه چیلر گیم دو خل لرزم دو خورشیدم دو ما خسام میدم بولاد ازم میکه ازم میکه ازم میکه کوستیم از سیاه خش ازم میکه الله کش نارش کلیوما شب کوچک هستم دیو نارش کلیوما فرگز دچه یو فرگز دیم بیام من فرگز ازم مخانی دو کوری چند تکش رولی من ازم دو اکسپرتیز خرام از ازم میکه لب زیم خطر میگم یو خطر میگم من چون که رخصتیو اوز خلدریم بولار میس اگر رخصت برگلر؟ اگر رخصت برگلر ده تی پسی از گینه خلدریم بولار نم لیکی رخصت بر میاد لی. از چرا لیکو؟ ما خلاص دارم. تابی تابی گزال بسته سری. رحمت. خود فرخات دویی برا گنج یخش گپ رفتم من یا قبلا گنده بله سوزیس. مانگیم. آماده شدی چندی؟ فقط قوی رفتم من دیگه. یخش گپ رفتم. شون چی یلی ورت آتش لیکی مز نقصیم و خورمات دیگه. اساس باره چه خورمات کویس گیه؟ شون چی دنبیر سانی من من. من سوز خخلی من. من. کامیراسیز کامیراسیز میخ مانگی کسیز. خزوم استی. هر کنی یشیم سوز چون آتش. شنا قدیس از کلی کنس هر کنی بومیش تا هر کنی تو ولایت تو وادی ده تو یاد یاد اساس. خنق اتمی خلما قمت بوسیم ما کوب پلی بوسیم ما زاوک پلی گم بوسیم ما یا زاوک پلی گم بوسیم ما چونکی برون تو این خلامی من اوشو برون تو این خلامی من کوینه گم یاختم چرا لیم جدیم چرا لی سه خر دائم رحمت بچه مال استایل داندم نیم مال خدا پدام سه گی سلامی تو اردله رحمت سلام تانیر کنسس ده ها تانیر کنسس مال استایل دیگه چه زرفشان دیگه پولش من نصب نم پشتنا کورسان تانیم سلامت دل رحمت صاحب وصل سلامت وصل سلام لانی تو بودم پرو بسیم رحمت کت کن خانه کوی نیم ایت سو مال سلام موزیم زگی کت سوه هر خط توی لرگی خاص کرم زه شرم کیل دل هر خط مایب دار مسما ما بار بید خانه خودر سکریتی ولامه تیزکاری کن، نه نخ تپی چشونی من باز کشور کن. پادوالگی. بیکن پشید ما. نیا بچ نیرا. یشید. چت. توبه. فرقم چلی جای لیو. نمیگی. فرقم. بچه خامه فوی مختیم سال دم. سزاب پاچو کت مخت. خواست کردم مزدی. کل دیگه. سلام. نه بود کیچریم من هست. اصلا که اوزیز من ادرسم خفه بروشو کرده بود
Kimga? Menga? Azizaga. Aldabattılar, o'zlari Farhod uyiga boramiz dedilar, meni chaqirdilar o'zlari. Xo'p, sizning adresingizni berganim. Yo'q, lekin men ularni qayerdan bilmadim, yuzini bilmayman-ku, hozir sizni o'z chaqirdingiz telefon qilib, Farhod uyiga boraman deysiz, to'g'rimi? Stanovkaga olib keldingiz, maylimi? O'zingiz Farhod uyiga boraman deysiz, uni endi aybiz tanlamayapsiz, shirin. Voy, siz chim? Nima voy, menga boshqacha gapiring. Nima dedim? Yo'q, xo'p, nimaga? Mehmon keldi. Maylimi? Shirin mabla urushmoq chiqaradi. Shirin yaxshi qiz deb maqtab olmaysiz, mabla urushmoq. Yo'q, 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 hech qachon urushish. Qaychilarim bor. Bemalol. Как раз narashka soch kerakdi, o'zim yo'qmoqchi edim. Lekin bu yerda naqa ja, nomas, shiddatli sharoit emas. Bu emasmi? Voy. Menga uyga disko. Uyga deb sizni aldab studiyaga olib keldim. Na, ikkinchi uy. Bizning ikkinchi uyimiz. Farhod uylari keldim-da xursand bo'lib ketibman. Yo'q. Uyingizda qovursam bo'lar ekan u sizni. Erim to'chini chiqazib qo'yardilar. Ko'chaga. Meni ham qo'shib ko'chaga chiqazib qo'yardilar. Mayli bir kun bab to'yida bor, qaytib kelarsiz, eringiz kechirar. Siz yaxshi ko'rarlar-ku, bab xotinim. Yaxshisizlar, yaxshi. Ha, rahmat, urush bo'lib ketdi. Kirilik ketgacha. Endi bu yerda men. Va, men o'ylab qoldim. Taklif qilishni ham bilmayman. Endi sizni Mayli, endi o'tiramiz. Siz joyingiz bilan kreslo bo'lsa kerak. Sulbet o'tirasizlar, mana to'xta. Bizda dapros bu. Yo, siz mehmonsiz-ku. Mana bizlar ekan, asoylar, chiroyli ekan. Kim chizib berdi? Bu chizilgan emas, buni Muhiddin Ali olganlar, fotograf. Yo'q, yo'q, portret deyapti. Portret sovg'a bo'lgan Muhiddin. Bu sovg'a bo'lgan. Rasmmi chizilmagan demoqchiman. A, ma'lumotma chizilgan bo'lmagan. Yo'q, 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 chizilmagan. Rasm ustidan tushunarli. Kechat bo'lgan. Bo'ldi, unda anaqa nimaydi? Bu ashlay taslami? Ashla yozamiz. Bu kashlok kimniki? Siznikimi? Siznikimi kashlok? Da, da. Yo'q, yo'q, faqat shirinniki bo'lganda ochib ko'rmoqchi edim. Ichida pulli bormi yo'q ko'rmoqchi edim-da. Bor, bor. Bormi? Bor. Aytib qo'ymaysizmi, pulli bor olamiz deb bo'lishardik ertaga-ertalab. O'zim sizga kecha to'yga bordik-ku. O'zim sovg'a qilaman. Sovg'a qilasizmi kashlogingizmi? Ha. Ichida pulingiz bormi sizga? Bor. Bermayman-da. A, quruq kashlok bermoqchimiz sizga. Lekin kashlok ichiga pul solish kerak bilasiz-a? Kimga sumka, kashlok, podarka kashlok obязательно ichida dollar pul bo'lishi kerak. 300 dollardan kam bo'lish kerak emas. To'g'rimi? Mayli, shirin 300 dollar solib beraman do'stlar kashlokka. A, yo'q, yo'q, keling. Intro qilishimiz kerak ekancha. Ana, vam o'chirib tushib bo'ladimi? O'tiring. O'tiramiz. Xullas, nimaga birga yonma-yon uy olganingizni bildim. Lekin nech pulga olganingizni bilmayman. Siz javob berasiz menga. Chunki undan oldingi savolga bular javob berib bo'ldilar. Chunki hammaga qiziqdi, to'g'rimi? Nech pulga olingan, nech xona uylar. Endi kirgizmadinglar ichkariga, men aldadinglar, kiramadim. Kiramadimmi? Qachon narx aytsanglar? Qachon oldinglar o'zingiz? Menga yoqmaydi. To'r xonali, Farhodniki ham, bizaniki ham to'r xonali. Narxchi? Bilmayman. Narx qimmati? O'rtacha. O'zi qanaqa tanishgansizlar kelovinglar? Ijod qanaqa boshlagansizlar Bobur va Murod bilan? Aka bilan. Biz 2011 boshlaganmiz ijodni. 11 noyabr. Insta o'qiganmiz birga. Birga. O'sha tralidan? Yo'q, konservatoriya. Ah, konservatoriyada. Okay. O'zbekiston davlat konservatoriyasi. Keyin shu ikkalamiz naq qilganmiz. Maslahat qilganmiz. Fikrga kelganmiz. Duet qilish bo'yicha. O'rtaga. Keyin yoqqan ikkalamizga ham fikr. Keyin o'sha birinchi qo'shiqlarni 2011 yil qilganmiz. Lekin siz o'zingiz ijod qilgansiz, to'g'rimi? Shungacha 2 yil. Undan oldin ham? Qaysi guruhda bo'lgansiz? Guruhda bo'lmaganman, o'zim bitta o'zim. Obro'smi? Ha, bitta o'zim. Sizcha ijod qilganmisiz undan oldin? Men ijod qilmaganman, no, men vistupat qilganman. Ko'p joyda vistupat qilganman, 4-5 yil. Men boshqa janrda, shanson janrida 4-5 yil yurganman. Mana xizmatlarda, ko'p xizmatlarda bo'lganman. Konsertlarda ham. No, milliy estrada shirin bilan birga boshlangan. 2011 yil. Yoshligimda aytganman, kichkinaligimda maqom aytganlar, chunki dadam o'zlari maqomni ham, fors qo'shiqlarini ham, keyin Buxoroni folklorlarini ham juda yaxshi biladigan insonlar. O'z dadam tarbiyalaganlari uchun yoshligimda ko'p maqom aytganman. Keyin musiqa maktabi bo'lib, keyin переходный возраст bo'lgandan keyin boshqadan keyin tashlaganmanda. Keyin shanson yo'lini tanlaganman. Kavkazskiy shanson, ruskiy shanson, italyanskiy, fransuzskiy shunaqa kabachni janrda ko'proq qo'shiq aytganman. Keyin уже ijod boshlaganimizdan keyin endi O'zbekiston baribir o'zimizni milliyligimiz, o'zimizni mentalitet bo'lgandan keyin biz уже xalqona milliy janrni boshlaganmiz. Tushunarli.
oldin ijodiylik qaynab ketardi. Zo'r-zo'r ashulalar deylar, Farhod Chirinchi hamma o'sha bilardi. Hozir Farhod Chirinchi ham ijod qilmayapsizlar. Nega ijod qilmayapsiz? Nega? Hamma aytibdi buni. Bitta ham qarang, orada o'zi qachon bu narsa mana shunaqa ozgina pauzaga kelib qoldi. Birinchidan men turmush qurdim. Men turmush qurganimdan keyin сразу karantinga kirib ketdik. Pastda 1,5 yil uyda o'tirdim. Deyarli bo'linib, anchagacha uzilib ketdi. Lekin studiyalar shu yerda ekan-ku, yuzi tegdi ekan mana qarang. Ayo, endi oila, yangi kelin bo'ldim, Farhod keyin uylandi, keyin farzandli bo'ldim. Bu narsalar baribir vaqtni oladi. Qo'l ichida qaramaymiz-da oilaga. Demak, siz aybdor bo'libsiz, to'g'rimi shunga? Balkim. Gap aytdimasa, endi odam anaqa er-xotin baribir bir-birini tushunib, bir ujitsa qilib mustahkamdi, yaxshi oila bo'ldi. Tushunib olish uchun baribir vaqt kerak-da. To'g'ri. Endi shaxsiy hayotda baribir qanaqadir baland o'rni bor deb hisoblagan odam unaqa e'tiborsizlik qila olmaydi oilaga. To'g'ri. Lekin sizlar san'atkorsizlar-da, sizlar ijodingizni ham betib olib turolmaysiz-da, to'g'rimi? Albatta. Zo'rdan zo'r chiqadi. Sizlar to'xtab qolgan saringlar boshqa zo'rlar chiqib ketadi. Misol uchun Rayhon erga tegsa ham ijod qildi, Rayhon bo'lib qoldi. I bilasizmi, umuman menimcha tinmadilar. Ketma-ket. Uliçni janr o'tib ketsin. Qaysi? Uliçni janr, ko'cha bardovchi janri bor-ku. Hozir shunaqa. O'sha bardovskiy janrning zamoni hozir 2-3 yil. O'sha o'tib ketsin, chunki yoshlarni u tomondan mundoq rakursini burib bo'lmayapti-da. Bir anaqa solidni ijodga, unaqa professional ijodga burib bo'lmayapti. O'sha bardovskiyning davri o'tgandan keyin yana qaytib professional ijodga sal e'tibor beradimi? Xo'p, bilmadim. Bu bilamiz-da, misol uchun yana 2-3 yil to'xtaymiz degan emas. Biz hozir o'zi boshlaganmiz. O'tib ham bo'ldi. Hozir biz ijodni boshlaganmiz. Juda ham ko'p har xil yo'nalishda qo'shiqlarimiz bor, har xil tillarda qo'shiqlarimiz tayyor. Yaqin kunlarda kliplar, hamma-hammasi avvalgidek o'sha shijoatda tayyormiz. Demak, portlar chiqadigan bo'lar. Inshaalloh, albatta. Endi hosillik kim prodyuserlik qilyapti? Hech kim. Sponsorchi. Bizda hech qachon sponsor bo'lmagan. O'zingizlarmi kelibsizlar? Albatta. Klipga kelib pul tikasizlar? Albatta. Bizda boshidan sponsor bo'lmagan, prodyuser bo'lgan, sponsor bo'lmagan. Hali mayli endi bular pul topgandirlar. Siz qayerdan pul topgansiz? To'yda. Yo'q, bizda birga xizmat qilib. Biz birga pul topganmiz. Ha, to'ydigina demak, kelib qolgansiz. Ha, to'g'ri. Shu kelgan mablag'dan biz ijodimiz yurg'izganmiz boshidan. Biz boshida 2-3 yil faqat ijodga tikkanmiz. Ya'ni 3 yildan ziyod. Albatta. Ijodga tikkanmiz. Masalan, ortiqcha narsa sotib olishga yoki nima katta-katta narsalarga harakat qilmaganmiz. Topgan pulimizni faqat ijodga tikkanmizda. Siz mana hozir aytyapsizki, biz bitta joyda mana turamiz, birga to'yga boramiz. Bir-birimizdan kutmaslik uchun deyapsiz, lekin men ko'p to'ylarda ko'rdim, sizni Farhod kutibdilar. Siz kech qoldingiz. Yo'q, hech qachon, chunki bizani bitta mashina uydan olib to'yxonaga yuboradi. Ya'ni bizda boshqa-boshqa mashinada bormaymiz demoqchi. Bitta to'yxonaga bordim, bular chiqdilar-da, bir o'zlari. Shirin qani deb aytdim men, lekin bular meni ko'rmadilar. Qachon? Qachon ko'rdim? Ko'rdingizmi? To'g'risi aytsam qorong'i edi. Shu qorong'i tonirovka edi ham. Specialla. Special. Yo'q, qaytib ketmadingiz. Biz to'yga borgandik, Pariz to'yiga ham borgandik yoki kimdir? Yo'q, Pariz emas. Yo'q, men to'yga bormadim. Borgandik. Siz kim edingiz? Biz specialni mehmonga emas, xizmatga bordik. Xizmatga. Men qatnadim. Biz specialni Shirin qani dedik-da. Siz yo'q edingiz. Boshqa transportda keldingiz o'sha kun. O'sha kun. Ko'rdingiz, siz kuttirdingiz Farhodni. Ya, bu bilan siz har doim kuttirasiz demoqchi emasmi? Qizlarni baribir o'zini yumushlari ko'p. Konechno. Lekin islom farzandlari bor, to'g'rimi? Farzand bor, masalan, ayol kishi har doim o'ziga qarab, masalan, turmagi bor. Makiyaj qiladi. Bu narsalarga hammasi. Va uyda ham biz Farhodda xizmatini qiladigan ayoli bor. Ha, bular tayyorga chiqadi. Albatta, biz xizmat qilib, keyin chiqamiz. Shunisi ham bor. Farzandingiz kim qaraydi? Oyizlarmi? Oyim yordam beradilar, nyanka bor. Oyizlar ham oldida turadilar? Yaqin, bizga yaqin joyda turadilar. Men ketadigan bo'lsam, kelib qarashadilar. Shunaqa deb eshitdim-da. Hammalar yaqin joyda ekansizlar-da. Albatta. Shunaqa administratorimiz ham shu yaqinda. Bizdan orqadonda. Chog'uvchilarimiz ham ko'p shu atrofda. Bitta mahalladan olasiz-da hammani. Ha. Kelishgan holda. Ha, kelishgan holda. O'zi boshidan o'zi shu mahallada, shu rayonda yashaganmiz. O'rganib qoladi odam. Ham yoqadi o'zimiz. Uzoqlashgani kelmaydi. Domda turganmisizlar uchastkadami? Domda. Domda. Nega siz aytgancha qaynona-qaynotangiz bilan turmaysiz? Ham shuni so'rayapti. Qaynonam bilan turmasligimni sababi o'zi turmush o'rtog'im bitta o'g'ilmasli.
ikkita o'g'il ular. Ular ham shuni xohlashgan, bemalol. Va endi qaynonam ham rahmatli bo'lganlar. O'shanga Xudo rahmat. Andiyana. Yo'q, keyin savol sizga. Shirini to'yda yig'lab uzatgan ekansiz. Videoda ko'rdim, o'zim ko'rdim. Yig'lagansiz, hamma aytadi-da. Yaxshi ko'rganmisiz o'shani ham? Farhod yig'ladi. Yo'q, u sovuq bo'lgan, birinchidan. Masiga tushuntirib beraman situatsiyani. Mana men o'sha ko'rgan o'z podyezdingiz. Bu tomonidan sahna, u tomonga, ko'cha tomonga qarab turgan payti sahnani o'shunaqa qurganmiz. Men anaqa bugun seni uzatamiz, aytishim kerak bo'lgan. Bu meni xohishim bo'lgan, ko'pchilik etishi. Ya'ni men aka, do'st, yaqin do'st sifatida. Necha yillar davomida uzr gapingizni bo'ldim. Necha yillar davomida xargalgi deb biladim. Aytganman, Farhod, O'tkir aka, o'zimni ukam, yaqin akalarim hamma bir bo'lib o'sha qo'shiqni aytishlarini iltimos qilganman. Shunaqa bo'lgan, keyin sovuq bo'lgan o'sha payt, noyabr, noyabr 11. Noyabr 11. 11-chi noyabr edi, sovuq o'sha qish kelayotgan payt. Kimma sovuq qotdim. Sovuq qotgandan keyin sal ko'zim ochib Ha, keyin orqaga bo'lib 1-2 marta bunday qilib sal artinganimga odamlar shunaqa именно o'sha payt kamera yaqin kelganda menga. Sen kamera zo'r ishlatdi. Ha, Farhod yig'lab uzatdi Shirinni dedi. Lekin yo'q, endi masalan men Shirinni akasi bo'lmasam yoki bir mana qizim farzandim bo'lmasam aka uydan chiqib ketayotgan o'sha holatda o'zi ta'sirchan holat. Mana biz xizmatga borganimiz. Masalan tasavvur qilasiz, qiz bir umr yashagan uyini tark etib, masalan boshqa uyga ketyapti. Masalan, o'sha ota-onasi bilan xayrlashib, boshqa insonga berib yuboryapti ota-onasi. O'sha vaziyatni o'zi ana yig'latadigan. Bu'sni vaziyatda. Ijoddan ketyapti deb o'ylagansiz-da, chizda shuni xayol bo'lgan. Yo'q, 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 bo'lmagan. Nima qilamiz? Ijod qilmaymizmi? Er ruxsat bermasa-chi degan xayol bo'lganmi o'zingizda? Bo'lmagan-a? Erkak kishi shunaqa narsadan qo'rqmaydi birinchidan. Endi baribir sizlar guruhlasizlar-ku, sizlarni ikkala uylan tanishadi odamlar. Misol uchun bilib bo'lmay qolsalar, balki siz o'zingiz zo'r bo'lib chiqa olmaysiz. Yo'q, hamma narsa bo'ladi. To'g'rimi? Shuning uchun. To'g'ri. Men Shiringa lekin boshdan aytganman. Oilangizni tanlaysiz, eringiz nima desa shu. Hurmatini qilasiz, eringiz nima desa shu. Masalan, meni ham o'ylash kerak emas, prodyuserni ham o'ylash kerak emas, hech kim o'ylash kerak emas. Hayot oiladan, baribir o'zini odam qo'rg'ondan iborat. O'shuning uchun o'zingiz oilangizni tanlaysiz degandan keyin unaqa bo'lmadi vaziyat. Nodirbek do'stimiz yaxshi o'zi san'atkor. Tushundilar, ha? Shunaqa san'atkor oilasidan, ota kasb deb bo'lmaydi, menga o'xshab. San'atni yaxshi tushungani uchun ayoliga ruxsat berganlar va qo'llab-quvvatlaydilar, menga yordam beradilar ijodda ham. Nima yordam beradi? Maslahatlar beradilar, qanaqa ashulalar qilishimiz kerak, yana qanaqa yangiliklar qilishimiz kerak. Maklif etishim kerak dedilar. Yo'q, hech qachon. Birga kelaverdi er-xotin bilib. Taklif qilsak ham yo'q dedilar. Yo'q dedilar. Ularni kliplarda men o'ynadim, u ham men o'zim iltimos qilib. Rashk qilib deng bosh qizdan. Yo'q. Yo'q. Duxovnaya podzhka bar birinchi navbatda, birinchi o'rinda turadi. Главное o'sha motivatsiya. Albatta. Motivatsiya beradilar, lekin ularda ham mana ijodimni to'g'ri tushunadilar, o'rtamizda ishonch bor. Misol uchun men o'zim tanlab beraman ularga. Eng chiroyli qiz bo'lsin klipingizda deyman. Hech kimda chiqmagan, chiroyli, go'zal qiz bo'lsin deyman. Men o'zim tanlab beraman. Men ham boraman deysizmi? Yo'q, men bormaganman. Yo'q. Nega? Nima qilaman? Rashk qilmaysizmi o'zingiz? Sabab bo'lsa rashk qilaman, lekin sabab ko'rmaganman. Sababsiz rashk qilmayman. Yaxshi. Sizlarning turmush o'rtog'ingiz bir-biridan rashk qiladimi? Yo'q, bo'lmasa menimcha ijod qilmagan bo'lardik o'sha. Lekin Farhodni turmush o'rtoqlari rashk qiladi deyshti. Yo'q. Yo'qmi? Aytishdi-da. Mandanmi? Mandan yo'q. Yo'q, mana ayolim ertalabdan kechgacha ishda, jiddiy kasb egasi. Ha, doktorlar? Vrachlar. To'g'ri. Bunaqa narsalarga vaqti yo'q. Endi YouTube'da kelgan savollarni berishim kerak, chunki xato bo'lishadi, muxlislarimiz bilasiz. Bo'lmasa hamma savollarni o'zing tanlagansan, o'zing qilgansan deyishadi. Bobur aka, onangizlarning qurdoshlari ekan. Yo'q. Yo'qmi? Yo'q, qurdosh emas ular. Yo'q. Yoshlarda ham razmitsa bor. Oyizlar siz jurnalistlar. Men ko'p gaplashganman. Menga yaxshi ko'rasizlar. Yaxshi ko'rmasizlar, hurmat qilaman deganlar.
Uyumga taklif qilaman dedi, lekin shirinki sekin o'tib ketamiz dedi, lekin siz ruxsat bermapsiz. Chunki bilib qopsiz-da. Biz kunni belgilab qo'ydik kelamiz dedi. Keyin voy kelamasa kansiz shirin bilib qoldi dedi. Hammayli keyin safar borarman dedim. Chunki turmush o'rtog'im ruxsat bermaydilar, lekin jon-jon deb sizni kutgan bo'lardim. Siz turmush o'rtog'ingizcha ruxsat bera olasizmi? O'zim ruxsat bermayman. Endi har bir oilada do'stlari erkak kishi hal qiladi-da. To'g'ri. Uyni ichini erkak kishi hal qiladi-da baribir. Sizga shunaqa savol berishganmi? Qoshingizni terganmisiz deb. Bunaqa savol eshitmaganman. O'zi qoshi chiroyli. Men ko'p aytaman. Qizlarga endi uzr sizni aytaman. Qizlarga? Qizlarga bunaqa qosh berilmagan. Xudodan deyman-da. Chunki qizlar tera oladi, bo'ya oladi. Erkak kishi bo'ya olmaydi, tera olmaydi. Chunki chiroyli qilib beradi Alloh. Balkim. Deb o'ylayman. Sizlar chiroyliklar haqida gapiring. Erkak kishi bunday ishni gapirmaydi. Ko'stemas. O'zi chiroyli. Mashalloh, ko'stemas. Sizga ham ko'stemas, bizga ham ko'stemas, hech kimga ko'stemas. Ham chiroyli, baxtli bo'lib yuraylik, to'g'ri? Hamma. Istaysizmi chiroyli? Sochlaringiz qanaqa? Quyuq, chiroyli. Rahmat. Lekin menga ketdilar. Mana qarsam ketdilar, hozir menga ketdilar. Ikkalamizga. Ikkalamizga. O sochim yulmoqchimi shunda qarashingizdan? Hech qachon, hech qachon. Menimcha u ish qila olmasam kerak. Qila olmaysizmi? Men sizni boshdachi to'rsetsam yomon zahar qiz bo'lsa kerak bo'lardim-da. Aha, ko'pchilik shunaqa. Keyin siz bilan esizdan Malika opam bilan borganmiz-ku, Sevar uyiga. O'shanda ovozingizni eshitib, gaplashganingizni bilib, o'sha boshqacha fikr bo'lgan menda. O'zi ko'pchilik men bilan hayotda gaplashib ko'rgandan keyin fikr o'zgaradi men haqimda. Qanaqaligimni bilishadi. Navbatdagi savol. Bobur aka sizlarni sudga beribdilar. Aha degan bu ham degan-da. Bor edi unaqa gapirib beraman. Ha, aytib bering. Bizani bir nechta she'rlari bilan ariza topshirganlar. Endi biz ketamiz deganimizdan keyin ularga yoqmagan bu narsa. Bir nechta she'rlar bilan ariza topshirdilar intellektual mulkka. O'shaga ariza topshirdilarki, anaqa zapret qilinglar, Farhod Shirinni ayta olmasa shularni. Anaqa degandan keyin intellektual mulk bizni chaqirdi. Kimiz ularga aytdik. Bizni o'zaro kelishuvimiz hammasi o'z anaqasini topgan. Biz 10 yil davomida masalan ulushimiz 30%ini ularga muntazam ravishda berib kelganmiz. Hech qanaqa qarzimiz yo'q, she'rlariga ham pul to'langan. Ular endi xabar yo'q ekan intellektual mulk. U yoqqa boshqacha informatsiya borgan. Bular meni kinuli, mendan qarz bula, she'rlarni endi olishdagi aytishga haqqi yo'q, mana shunaqa gaplar bo'lgan. Keyin biz borib oydinlik kiritdik. She'rlar pul to'langan hammasini. I kak prodyuser ham haq to'langan u yil davomida. I oramizda hech qanaqa shartnoma ham yo'q bizani. Og'zaki ravishda biz ishlaganmiz. Na doveri. Sud bo'ldimi, o'zi bordinglarmi? Eshitdingman, gapni. Tugatib bo'ladimi, chimmi bo'lganlarga? Yo'q. Mana shunaqa bo'lgan, ularga tushuntirib berdik, ular xabar topdi, ha, yo'q, shunaqami dedi. Ha, dedi. Bo'ldi, biz anaqa qilmaymiz, sher ashular etilaveradi, ashular bizaniki, chunki ular sotib olingan hammasi. Biz ketdik. Intellektual mulkka informatsiya kerak bo'lgan, o'sha danni, nima deydi, material kerak bo'lgan. Uni shundoq qanaqa ariza bo'lgan bo'lsa, biz tomonga qanaqa ish qo'zg'atilgan bo'lsa, o'shani shundoq olib qaysidir SMIga berib yuborganda uni, Instagramga mi endi, o'zining saytigami, o'shandan keyin chiqib ketdi u. Keyin u narsani sudga ham oshirdi ular. O'sha intellektual mulk sudga oshirdi. Birinchi instansiyada bizaga shtraf nazdan chiqdi. Biz birinchi instansiyada ham sudda advokat olgandik o'zimizga. Birinchi sudda ham bizaga shtraf chiqarib, bizni aybdor qildi. Biz apellyatsiyaga berdik. Apellyatsiyada ham bizni o'sha kuchida qoldirdi, aybdor qildi. Keyin biz uni oliy sudga oshirdik. Oliy sudga oshirganimizdan keyin mana yutdik yaqinda. A, demak sizlar shtraf to'lamadik hech qanaqa? Oliy sudni yutib chiqdik. Mana buквально qancha bo'ldi? Bir haftadan oshdi, ikki hafta bo'ldi. Ikki hafta bo'ldi, oliy sudni yutdik. Advokatga necha pul berdinglar? O'zi davlatga to'lanadi-yu hozir to'lovlar. Yo, advokatga ham berasiz-ku, alohida advokat olasiz. Yo, advokati bor. Berdik-da, mendan oshu. Endi o'zi shunaqa. Ikkalovlar bo'lishdiramizmi? Albatta. Shunaqa advokat endi hammasini o'zi hisobli do'st ayrilmasdi. To'ppa-to'g'ri. Hammasini boricha formulirovka qildik.
biz haq bo'lib chiqdik. Va biz yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Xalqimiz baribir bu narsani bilish kerak. Biz o'sha 10 yil davomida birga ishladik. Ular ham bizga qilgan yaxshiliklardan rozi bo'lsinlar, biz ham rozimiz va shu tarzda biz Farhod va O'tkir aka uylariga borib, bizga duo bering. Bu yog'iga biz alohida ijod qilib ko'rmoqchimiz deb so'radik. Bu gancha bo'ldi. Uylariga borib, endi mana 10 yil bo'ldi. Ikkalamiz ham oilalimiz. Endi mustaqil ishlaylik. Duo bersangiz, endi rozi bo'ling shuncha ishlab kelganimizga. Siz xizmatingizga, yordamingizga rozi bo'ling, dedik. Bu boshqachasiga olib ketib qoldi-da. O'shandan keyin o'sha intellektual mulk sud, shu narsa o'shandan keyin boshlandi. O'sha duo so'rab borganimizdan keyin boshlanib ketdi. Sizlarga o'rganib qolganlar deb ular. Biz tushunamiz, bu bizga to'g'risi bunaqa xayrlashish niyatimiz ham yo'q edi. Ey, bunaqa sud, bunaqa gap-so'zlar deb o'ylaganimiz yo'q. Biz boramiz, duolarni olamiz, ketamiz deb o'yladik. Lekin afsuski qancha masalan intervyu buni so'radi, buni so'radi, shu borada intervyu qilaylik, nima deysizlar, nima fikringlar deb biz bironta intervyuga podpisatsiya qilmadik. Yo'q, biz bu o'zimizning shaxsiy munosabatimiz edi. Edi. Shaxsiy munosabat edi. Abu ham sudga oshib, bu mamlaka ishlab bo'lgandan keyin shaxsiylik ham qolmadi buni. To'g'ri, shu hamma bilib bo'ldi-da, o'sha hamma bilib bo'ldi. Islarni hamma shtraf to'ladi bo'ladi. Shuncha biz bilaylik dedik-da. Shtraf to'laganimiz yo'q, o'sha Instagramlarga ham yaqinda noto'g'ri informatsiya chiqdi. O'sha shtraf to'langani bor, 1350 dan birinchisi. U shtraf belgiladi bizaga. Biz o'sha apellyatsiyaga berdik, unda ham kuchida qoldi, undan keyin oliy sudga berildi. Shuncha bitib ketdi. Shtraf to'ladi deb gap chiqqan. Oxirgacha borib sizlarda hamma narsa. Albatta. O'shanaqa bo'lish kerak, hamma narsa oxirgacha borish kerak. Albatta. Keyingi savolga o'tamiz, faqat sal g'alatiroq savol. Ya'ni, bilaga. Xo'p. Qanaqa? Mayli, siz meni talab tashlaysiz. Mana oldimda turibsiz chunki. Ha, yo'q, mana unda qodatim yo'q, men urush qolmasman. Ko'rdim, men turishmaganingizni. Men urushga aldabsiz deb kelish bilan. Siz uyga olib kelishingiz kerakmi? Ha. Uyga boraman dedim. Siz uyingizga borishlari kerak edi. Endi men bundan ham yaxshiroq sharoitda sizni kutib olardim, masalan, shirin olib kelgan bo'lsa. Zo'r endi mamlaka, rabochiy obstanovka bo'lsa. Mayli, yo'ldan ko'ra hatto bu shaxga kirib keldi. Sizni atayin mehmonga taklif qilamiz. Xohlasa. O'zingizni kamerasiz. Hatto telefonimda kamera ishlasin? Yo'q. Bizdan ham. Bu moy firma. Yo'q, YouTube pul ishlashim kerak-ku. Hozir YouTube'dan pul tushmayapti. Bilasizlar? Shunaqa bo'lib qoldi-da. Sizlar olmayapsizlarmi? Shunaqaro. Eh, yomon bo'ldi. Endi aslida o'sha Rossiyadan ko'proq ana qiyin. Faqat reklama. Joyga tushadi. Derjada. Tezroq tushsin. Tushadi, xudo xolasa. Kontentingizni formatini o'zgartiring. Yo'q, o'zi yaxshi-ku. Yo'q, tagiga titr qiling. Nangliskim. O'shani aytishdi menga, lekin u uchun alohida odam olishimiz kerak. Qachon YouTube ga pul tushadi, o'shani qilamiz. Yo'q, siz hozir auditoriyangiz kengayadi. Siz zapotga chiqing, Yevropaga chiqing, masalan. Ko'rsharmikan? Ha, tagiga titr qo'ysangiz, nima qidi ekan deb odamlar o'qib oladi. Shundan keyin sizning turingiz kengayadi. Kimdir aytdi, ruscha, inglizcha qo'ysangiz, yana odam ko'payadi deshtdi. Shunaqa. O'shanda bu yoqdan tushadi. Navbatdagi savolga o'tamiz. Ikkita ishchi olar ekansiz. Voy, savol bermadimi hali? Yo'q, bermadingiz aytgancha. Siz rus tilini bilasizmi? Bilaman. Inglizchani? Yo'q, bilmayman. Sizcha inglizchani bilasizmi? Anglizchani ozgina bilaman. Ozgina. Men ozgina bilaman. How are you? How are you? Xo'p, men shunaqa narsalar bilaman. Xullas, savol kelganda YouTube'da o'tib ketdik bu savoldan. Ismini chiqaradim. Tez bera olishim kerak. Farhod 15 sutkaga nimaga qamalgan? Ye, astagfirullah. Tovba. Shunaqa savol kelib qaron bo'ldim, bilaman. Qaysi Farhod deb yozdi? Ha, qaysi Farhod dedi? Faqat Farhod deyishgan. Chunki Farhod va Shirin deb qo'yganmi? Ha, ha. Yo, unaqa narsa. Men aytdim, nimadir qilib qo'yganmi? Bu kimdir so'kkan biladi, bo'ladim. Men ham zakonaposlushni, poryadochni grajdanimman. Yaxshi bo'lamiz shunaqa. Albatta. Urush qolmas Farhod ham. Hayotda har xil holatlar bo'ladi yoki xizmatlarda har xil holatlar bo'ladi. Biz hamma narsani og'ir bosiqlik bilan hal qilishga harakat qilamiz, to'polon urchanjal bilan emas. Bilaman, aynsa sizni. Keyingi savolga o'tamiz. Men to'yingizni ko'rdim-da, undoq kelin ko'yningiz qo'lingiz ilinib qolgan. Kimgadir sizdami? Rassa qiynaldingiz olishga o'shani. Videoda qayta ko'rdim. Ha, Taniyada. Qanaqa qilib intirib qo'ydingiz? Men o'zim ham bilmayman. Rassa hayajonli bo'lgandirsiz, olmagansiz. Video, ya'ni kamera yaqqa ishlayapti-da. Sizning kamerangizda o'sha ham.
bitta bilan yig'laganlarni krupniy qilib qo'ygan, bitta siz qo'lingiz ilinib qolganda. Taniyani menimcha nimaga ilinib qolganda? O'sha hozir eslolmayman. Chunki men may to'y qilolmayman, qarang. Siz eslolmayapsiz to'yingiz. Endi hayajon dedim deb o'sha kuni. Shu qiziqmi? Ha, o'shada o'shani yozishyapti-da. Qanaqa bilib qoldi, qanaqa chiqardi. Men chiqara olmayaptiradi, qiynalyaptilar. O'zing shuni aqib ko'rishsin, nimandir ilib ko'rishsin, kechqazi ko'rishsin. Qanaqa qiribligini bilishadi. Zo'rlatib olgandirsiz a? Ha. Ну, это прикольно. Зато пиар болды, қарай. Шу яма. Мана той хақыда гап кеткен екен, айна немеге сіз шу Нодыр Зайытов таңладыңыз? Бірінші орынды яхшы инсанлы. Қанша таныш болдыңыз өзі? Өзі бізді таныш болғанбыз, Хамзада колледжде бірге оқығанбыз. Таныш болғансыз. А, таныш болғанбыз. Кейін жылдар өтіп, яна топшып қалдық ва bilardim o'sha yaxshi insonliklarini. Yillar o'tib ko'rishib yanada bildim. Birinchi o'rinda mehribon, oilani tanlaydigan, oila parvar, shunaqa insonlar. Hozir juda ham yaxshi turmush o'rtoq va juda ham yaxshi ota. Lekin ko'rsaymiz. Lekin ko'p eshitganman, o'zingiz ham eshitgansizlar kerak, Farhod va Shirin nimaga to'y qilishmadi? Bular sevishganmi? Keyin oxirida siz erga tepib ketdingiz, bular uylandilar. Taqdir hamma hayron bo'ldi. Biz do'st bo'lganmiz har doim. Bizda hech qanaqa ishqiy munosabat bo'lmagan hech qachon. Kollegi bo'lganmiz. Hech qachon unaqa narsa ko'ynimizdan ham o'tmaganida, bo'lganda, конечно, hech kim vaqtini qo'yib olmaydi, yaxshi to'g'ri. Endi xuddi shunaqa. Endi bizda yana bitta narsa bo'lib qoldi. Oybek Nigora ham do'stmiz, do'stmiz, do'stmiz deb. Oxirda turmush qurib qo'yishdi-da. O'sha narsa bizga xalqni aniq qilib qo'ydi. Tushgan bir-birlariga, ular o'sha munosabat uyg'ongandi ularda. Uyg'ongandir keyin. Balki keyinroq bo'lgandir. Ularda shunaqa bo'lgani uchun bizda ham shunaqa bo'ladi deb o'ylashdi. Xullas, hozir onlayn savol kelib qoldi. Aha. Farhod va Shirinni kopiyasi bor ekan Buxoroda. Buxoroda? Buxoro Samarqandga borishadimi? Eshitganman, eshitganman. Eshitganmisiz? Eshitganman. Men ko'rmaganman, lekin. Lekin siz ham ko'rmagansiz. Mana o'shalarni sudga berish kerak. O'shalarni bermaysizmi? Yo, yo, yo. Nega? Bobur aka berishlari kerak. A, sizlarchi, sizlarni-ku kopiya qilishyapti ular. Mayli. Ham yoqqa Farhod va Shirin bo'lib borishyapti. Men eshitganman, bu narsani bir ancha oldin eshitdim men. Ancha yil oldin. Ну, kim kimligini? Yo, kim kimligini xalq biladi. Bilmasa-chi ular sizlarni hayotda ko'rmagan-ku, ularni sizlar deb qo'yinglar. Sudga berish kerak haqida men hazirladim. Yo, bolla mayli. Hamma tirikchiligini qiladi. Masalan, u bizga zarar yetkazgani yo'q, naprimer. To'g'ri. Lekin to'ylab qo'ygandir balki. Barakasini bersin. Mayli. Barakasini bersin. Omadini bersin. Inson xorlik kam deysiz, lekin hamma bilasiz-ku. Voy nima g'imoni o'xshatadi? Menga pul ajratsin. Yo'q, qanishada? Ko'p san'atkor shunaqa. Siz ko'p san'atkorlar bilan o'rtoqmasiz, nimagadir? Yo'q, endi hamma bilan yaxshiman, salomatligim bor, lekin yaqin dugona bo'la olmayman. Malika opa bilan do'stsizmi hali? Opa singilmiz biz. Opa singil. Hali munosabatlaringiz yaxshi? Albatta. Sizni singillardek ko'rar, yaxshi ko'rar. Men ham opamdek ko'raman, ularni yaxshi ko'raman, lekin lekin do'stingiz yo'q. Do'stim yo'q. Sizda-chi? Do'st bormi? Do'stlarim bor. Kim? Do'stlarim bor. San'atdami? Yo, san'atda men hamma bilan yaxshiman. Hamma bilan yaxshiman. Bizda hamma bilan yaxshimiz. Unaqa ajin kompaniyalarim yo'q, masalan. Choyxonalarga borib turmaysizlar bilan? Vaqtam yo'qdir. Vaqtam yo'q. Endi vaqtimiz bo'lishi bilan oilamizga vaqt ajratishga harakat qilamiz-da. Chunki ularni sog'inamiz. Ular bilan ko'proq o'tirish bizga nima deydi, yaxshi kayfiyat beradi, dam beradi. Hayotning mazasi shu oiladada. Vaqtda eshitdim. Bugun eshitdim. Bugun yo'ldan keldik. O'sha Alloh shifo bersin. Soat oldim bo'lgan ekan o'sha narsa. Birda kirib keldik biz. Shu narsani eshitib qoldik. Qolsa xafa bo'ldik. Xudo shifo bersin. Yaxshi bola. Tuzalib ketsin inshaalloh. Ilohim, xitob bo'lib beringlar deb hamma xitob bo'lishga bobir. Alloh uzatsirasin hammamizni. Hammani asrasin. Ishni oldi ko'rishdik. Voy, shu to'p hit qildilar. Eshik qulab qo'ydilar. Ishni olib chiqib. Xatob. Voy, xayolimga u narsa kelmadi deb o'pat qo'rqqanim. Nima olib chiqib ketdi? Hozir ovqatlarni yeb qo'yib bo'laganlar. Yo'q, hech qachon ovqat qizg'anmayman. Salat bor edi, ovqat yo'q edi. Yirdim salat qornim ochdi deya. Bo'ldi, xos kamerani o'chirib yeymiz. Nima salat? Vinegret. Vinegret yemayman. Yemaysizmi? Yo'mayman hozir. Hozir yo'mayman, hozir paytda. Nimaga? Uksuzi bor-da, shuncha. Ha. Keyin kameradan tashqari aytaman. Bu narsa emas, yaxshi narsa. Biz faqat ijod haqida gapiramiz. Ne farq deysiz? Farhod ismlar bor-ku. Menga qulay. Sherik degan bir marta Farikam. Sizmi? Sherik deyman. Farik desam sherik deganda.
Mana bugun vodiydan kelibsizlar. Siz mazza qilib abiga chiqlagandirsiz? Yo, vodiydan emas. Ha, vaqtdan keldik. Samarqanddan keldik. Bayram o'qituvchilar kuni bo'ldi. Hamma tabriklaymiz. Albatta tabriklaymiz. Sog'lomlaringizni. O'sha bayramda nimada qatnashdik? Endi aytaylik. Ha, aytaylik, qanishda. Yutuqlarini, dostijeniyalarini. Qanishda aytaylik. Aytish kerak. Ha, gektarni to'chna ismini 2 necha gektar? Katta. Ha, juda katta gektarda turistik sentr qurishgan Samarqandda. Samarqand City. Proqvodilar. Yulduzli bir nechta gostinitsa, Congress Hall. Eski shahar adilni, anaqa sun'iy hovuz, daryo, sun'iy daryo, katta kengligi, uzunligi 18 kilometr deyishdi, bunaqasi 2 kilometr deyishdi. Juda chiroyli maydon, o'sha Kongress Hall'da bo'ldi o'qituvchilar kuni, o'sha davlat tadbiri, o'shanda qatnashib keldik kecha. Tahsinlar bo'lsin, juda chiroyli dunyo miqyosidagi turistik sentr bo'lgan, o'sha turistlarni ko'pligini ko'rsangiz, juda ko'p turistlar, mehmonxonalar, hammasi to'la. To'la hammasi. O'sha juda yaxshi vklad bo'pti bu davlatimiz rivojiga. Juda chiroyli. Hamani tabriklaymiz, yurtdoshlarimizni va borib ko'ringlar Samarqandni. Maslahat beramiz. Qachonda Samarqandni ko'ring? Bizdan bir bor edik. Bog'shamol. Bog'shamolda. O'sha Samarqandga kiraverishingizda o'zi chap tomonda ko'rinib turadi sizga Samarqandga boraverishingizda. Hozir bormoqchi edik-alangamiz. Boring. Samarqandni borib aylanish kerak hozir ayniqsa. Qakras havo ham salqin bo'ldi. Havo ham juda chiroyli bo'lgan hozir u yerda. Va bayramda qatnashdik kecha. Bayramda qatnashib, maqtam o'tirib bayramda qatnashdik. Bu albatta bu har bitta san'atkor uchun yoqimli holat. To'g'ri. Emini sizlar taqdim qilishganlar. U sahnaga chiqish yoqimli holat. Har kimga emas. Kimlar keldi endi? San'atkorlardanmi? Ustoz san'atkorlarimiz, ko'p xalq artistlari. Gulsanam opa, Mamazaitova, Mahmud aka Namozov, G'iyos aka Boytayev, vazirimiz Ustoz aka Nazarbekov. Ko'pchilik, juda ko'pchilik shu yerda edi. Yoshlar. Bugun kim mashlasin deb berasizlar? Qaysi yaxshi ko'rgan san'atkoringizni? Siz aytib bering. O, yaxshi ko'rgan san'atkorlar ko'p. Ko'p. Eng yaxshisi. Men har kuni aytib beradigan shulinglar bo'ladi ko'zinglarni to'g'rimi? Yaxshi ko'ribman. O'zingiz yaxshi ko'rasizmi kimdir ashlasini? Albatta. O'zingizdan tashqari. Albatta. Kimnikida? Kimnikini emas, ashulalarni yaxshi ko'raman. Mana yaxshi ashula bo'ladi, shunaqa ashulalarni yaxshi ko'raman, tanlamayman. Yaxshi ashula bo'lsa eshitib ketaveraman. Aynan mana shu odam ashulalari deya olmayman. Lekin yaxshi ashulalar bo'lsa eshitib yuraman. Aytib bering. Aytib bering. Eting o'zingiz yaxshi ko'rgan biron. Ayol xonanda qo'shib. Siz ayting, men ungacha o'ylab o'tiraman, kimnikini aytsam, nima aytsam ekan deb. Mani juda ham yaxshi ko'rgan, har doim xirgoy qiladigan bilmayman, juda o'rnashib qolgan bu yamga. Ustozimiz Anvar G'aniyevni sanam o'qidi. O, u menga ham yoqadi. Bir gap berasizlarmi? Ay, ayting, men nima qilaman? Raqsga tushib turalar shura. Yo, yo, yo. Raqsga tushmayman, qo'shilaman. Yuragimni kuydirgan sanam, sanam. Ko'zlaringni ko'rayin benim. Qo'nchalarni opadi shabnam, shabnam. Seni jonim juda sog'indim. Sog'inchimga guvohdir shamlar. Alloh bizdan chekinsin g'amlar. Boshimizga gul sochsin damlar, damlar. Seni jonim juda sog'indim. Boshimizga gul sochsin damlar, damlar. Seni jonim juda sog'indim. Sog'indim, sog'indim. Sog'indim, sog'indim seni jonim. Juda yomon sog'indim. Sog'indim, sog'indim. Sog'indim, sog'indim seni jonim. Juda yomon sog'indim. Malatsi. Tamam, qo'yibsizlar. Bu necha yildan beri men. Doim eshitasizmi? Chiqqanidan beri muxlisman bu qo'shiqqa. To'g'ri. O'xshadi. Har bitta so'zlarini chiroyli qilib kuyladinglar. Yaxshi ko'ramiz.
Anvar akaning ham ashlolari deyarli yoqadi. Xo'p, o'zingiz ijodingizdan nima yangiliklar? Men ijodimda shu hammani uyni tikrash bilan o'raman. Qanaqa loyihalar ustida ishlayapsiz? Men intervyu desam, hamma aytadi, uyga bostirib boring dedi. Nimaga aytsam, uylari qiziq, qanaqa yashadi, uylari nech xona, chiroylimi, yo'qmi? Odamlar aytadimi shu narsani? Mashina qiziq odamlarga. Mana ko'chada ko'rib qolsangiz, intervyu qiling, intervyu qiling dedi. Keyin hop intervyu qilishdi-ku, boshqa qanaqa jurnalist desam, yo'q. Sizniki boshqachada, mana uyga bostirib borishingiz, qozonlarni kuvlashingiz. Tabiiyde. Ha, spalilan kulaşiz ki, xaladini ochishiz. Odamlarimiz keyin o'sha hamma ikir-chikirgacha bilgandan keyin o'sha san'atkorga qiziqish yo'qolishlar qo'rqish. Yo'q, yo'qolmaydi. Naborot, keyin o'tirishadi. Men ketishadi, shu kuni ketishadi. Ularni san'atkorga boribsiz, uylar dahshat ekan-a, zo'r ekan-a, kiyimlari ko'p ekan-a, chot men aytaman. Siz shunaqa deyapsiz. Maziq peshida, o'shalar baxtli edi. Qattan bilasiz qanaqa baxtligini. Ular dedim, vaqt yo'q, o'sha yerda o'tirish kerdim, o'sha narsani ishlatish kerdim. Ular faqat dedim, u yoqdan bu yoqqa yurishadi. Pul topish bilan avora bo'ladi dedim. I vaqtlar yetmaydi shu narsaga dedim. Shu bilan vaqt o'tib ketib qoladi. A siz dedim, uyingiz kichkina bo'lsa ham, oddiy bo'lsa ham, maziq yashayapsiz-ku, xursand bo'ling dedim. San'atkorligim oson emas dedim. A yo'q, shunaqamish. Ha, shunaqa dedim. Mana siz menga motivatsiya berdingiz. Demak, uyimiz oddiy bo'lsa ham, men baxtli ekanman deshtim. Shunaqa. Yo, to'g'ri, anaqa bergansiz. To'g'ri. Baxtni hamma narsadan qidirish kerak. O'tirish kerak emas, uniki zo'r, buniki unaqa, ichi qoralik qilib odamlar bir xil bilasizmi? Ichi qora odamlar biladi-da. Yomon kommentariyalar yozib o'tirishadi. Aynisi bekorchilik. Bundan ko'ra, kerakli ish qilinglar, Xudodan so'ringlar, menga yozishadi-da. So'kishadi-da, kim aytadi, nimaga so'kasan? Nima yomonlik qilsam, har kuni har xil joyda san, har xil restoranda har xil kiyimda san. Asalim harakat qil, xudo beradi, to'g'ri? Albatta, harakatda baraka. Toydil istasang, so'qir ko'zdan chiqqan, mana ko'zlardan chiqqanda. Chiroyli, chiroyli ko'rinib, apriyatni bo'lib yurishga obligatoriy u katta mablag' kerak emas. Yo'q endi. Chiroyli turmay qilib, o'ziga qarab, o'sha bor narsasini ham chiroyli akkuratni qilib, kelsa chiroyli bo'lib qadrli bo'ladi. Endi hamma yoqqa bora olmaymiz, misol uchun, pulimiz yo'qdi, lekin xudodan so'rasang bo'ladi, deyman. Albatta, harakatda. Harakatda bo'lish kerak. Biz ham harakat qilib yuribmiz, elim deb yurdim deb yonib yashab qo'yib, charchamang. Siz ham charchamaysiz. Siz ham juda juda energichnasiz. Yaxshi. Bizdaymasan. Lekin san'atkorlar bilan ko'radi. Yaxshi energiya berasiz odamga. Yana loyihada qiling, qatnashamiz. Yanada qiziqroq bo'ladi. Shu uylarga borish deb aytdi. Level up deyiladi. Bir pog'ona o'sha tepaga boshqa etap. Bitta yana boshqa etapga o'tib oling, yana kengaytiring productioningizni. Nimadir yangilik. Li qilmoqchi edim-ku. Qo'lingizdan keladi-da. Keladi, lekin hozir turmushga chiqish bilan band bo'lmanda, shuning uchun endi meni tushunyapsizmi? Bizlarni tushunyapsizmi? Xudo xolisa, shu 1-2 oylar ichida bo'lish kerak. Boramizmi? Kirishinglar shart. Intervyuga uylarga nega keldimmi? Shu tekinga kelishilar uchun keldim. Ha, shunday bo'lsa. Chunki uylarga kirgizmadinglar, mana qarz bo'lib qoldinglar, tekin kelishga, to'g'rimi? Bo'ldi. Lekincha shunaqa deysiz-ku, tekinga boramiz deysiz-ku. San'atkorlar bir-biriga tekinga bormas ekan-da, pul qistirishar ekan-da. Men hozir hamma pul qistirsam qattan shuncha pul topaman deb o'ylayman. Shart emas. Shunda bor. A bo'ldi. Anaqa salon palon degan pul to'lamayman-a? Hech narsaga. Benzinlarga ham. Chunki chat hatto benzin salonga pul berdi shartda. Bas san'atkorlar emas. Benzin вообще kerak emas. Kermas. Elektrik mashina. A bo'ldi. Siz ham unda o'sha kuni uyingizda salondan chiqasiz-da, salon pul to'lamaysiz. O'zim ham xizmatlarga to'ylarga ketayotganim, salonga bormayman. Uyda o'zim qilaman hammasini. Nega? A, zachi? Nega? Vaqtdan uydasiz-da. Ha, vaqtdan ham o'zida ko'rmaydi. O'z xolagandek qila olmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Faqat syomkalarga borishim mumkin. Kliplarga, kliplarga, lekin qolgan payt hozir ham o'zim qilganman. Bo'ldi, unda meni to'yimga rasxat bo'lmas ekan. Yo'q. Obligatsiya Xudo xolasidan taklif etamiz. Rahmat. Taklif nomi, chislo. Yo'q, shu qilganimizni olib kelmadik, to'g'rimi? Ha, hali kunni belgilamadik. Hozir shu tashlar bilan yuribmiz. Shuning uchun ora-orada bir-bir intervyu qilib turamiz. Chunki baxtli bo'linglar. Rahmat. O'zi turmush o'rtog'im aytayotdilar, chiqmaysan, shu bo'lmasa ketasan dedilar-da. Lekin telefonimni ko'rdilar-da, Instagram o'qidilar-da. Bir ikkita ancha so'mga chiqmay qo'ydim o'zi. Laziza, sizni zerikib qoldik, sizni sog'indik, ko'rsatuvlaringizni. Prostsiyo chiqmayotdingizmi? Men sabr chiqmayotdim. Keyin ko'rdilar-da, keyin seni shuncha deb yaxshi ko'rar ekan, endi chiqarmasam hamma suka dedilar. To'g'ri. Sen ushlab qolding deyishadi dedilar-da. Shuning uchun mayli ora-orada chiqib tur, lekin men boraman deb doim birga yuralib so'rab. Baxtli bo'ling, qo'shib. Na bo'ldi deydi dama. Kamerani bo'ldi. Siz uchun xursandmiz, baxtingizni topganingiz rost bo'lsin. Ilohim. Sizlarga ham baxt saodat. Rahmat. Anta xonalarni ko'rmadim-ku. O't. Nima u yoqda? O't kaliti mancha sizda ham yo'q-a? Kaliti u yoqda anaqa. Men aytaman, shundoq kaliti dadamda turadi.
mani jiyanim anaqada o'qiydi, muzikaynida fortepianoda o'qiydi. U yerda fortepiano bor, keyin dadam instrumentlari bor, ular mashq qiladilar. Dadamni territoriyalariga hech kim tashga qo'ymaydilar, ular shunaqa strogilar. Ichida bor narsa o'sha etgan. Jiyanim bilan shug'ullanishadi pastda. To'g'ri. Точно-точно bo'ldi. Biroq rasmga olib sizga tashlab yuboraman sen. Rasmga tashlab yuboradilar. Bo'ldi, tushunarli. Uylarga mazza qilib kirib chiqdim, ovqatlarni yedim, soatlaringiz zo'r ekan. Kamerasiz uyimizni to'rsiz ekan. Hozir endi bizda hozir shirin uylarga borib ovqatlanamiz. Ketishdaqasiz. Rahmat. Sizni chaqirardik-ku, lekin saat o'zi kam ekan-a? Yo'q, yo'q, nimaga? Sizlar mazza qilib o'tiringlar. O'z uyda ovqat qilasizmi? Albatta qilaman. O'z ham ovqatlansiz qilasizmi? Vaqtingiz bo'lsa kerak? Yo'q, vaqtim bo'lishi bilan qilaman. Oyim yordam beradilar. Endi vaziyatga qaraladi. Nyanka yordam beradi. O'zim uyda bo'lsam albatta ovqat qilaman, chunki turmush o'rtog'im ko'chani ovqatini yaxshi ko'rmaydilar. Chunki hozir bemasa chunki. Ketdik menda. Shirinlanuvga. Farhodlan uyda bab chiqim yo'q. Ovqat qilgan odam ham yo'q hozir. Turmush o'rtalari ishda. İşte. Siz uyda tayyorlab qo'ygan ekansiz. Ketdik mana ujinda bemalol kelinglar. A, bo'ldi, hozir abetda. Bu yerda qilamiz. Ujinga sizga chiqamiz. Birga chiqamiz. Ha, bo'ldi. Ketdik. 2 soatdan keyin chiqamiz bilanga. Rahmat sizga. Rahmat. Rahmat demang, hali yuzga boraman. Bo'ldi. Hozir aldab qo'ymang. Ha, bu yerga. Bo'ldi. Sizga ham rahmat kattakon. Stromning key joyimizga. Mayli, sizga ham kirgizganingizga rahmat. Endi bizani bugungi ijod ertaga qoldi, menimcha. Ha, endi shunaqa bo'ladi. Sizni mehmon qilamiz hozir. Mehmon ki xizmatga. Bul etdilar-da, faqat xafa bo'lmang, xo'p gaplarga. Mana xatdilar. Aytoraym shira. Nima aytyapsiz? Aytgan gapingizni ko'chada. Aytoraym? Nima dedi? Aytmaginglar, aytvoring endi keyin. Mana xafa bo'lib yurmang. Xulosam naqdilar. Nobodo. Ne qochib ketyapsiz? Bu yoqqa keling. Qochib ketmayman, suvmo. Nobodo to'y bo'lib qolsa dedilar. Lekin o'sha paytda siz mani uyim kelsangiz, men to'yga bormayman, sizni mehmon qilaman dedilar. Qarang. Toyatmay qilmadilar shira. Ha, hozirmi? Yo'q, umuman. Любой kun dedilar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Marozman bular. Toyatmay qo'yaramiz sizlar. Siz uchun aytdim. Ertaga keyin ushib yurmaydi bularni. Endi pulab qo'yganmiz, yo bu yerda bilan ushmaysiz. Yo'q. Qani qo'rqib turibdilar. Yo'q, unaqa strash narsa. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ettim ku. Ushmaylar dedim. Bu ne qoqasi? Yo, yo, ushmaydi. Qo'rqib ketdilar-da, chunki bab to'y pulini olmay qolasizlar-da ishonchim. Puldan bu narsalar bor bu hayotda. Albatta. To'g'ri, endi inson qadri degan narsalar bor. Endi yana shirin urushib yurmang. San deb to'y qolib ketdi mehmon. Inson qadri kuchli hamma narsada. To'g'ri, bo'ldi, har qursang mehmon kelib obet qilgan. Qaysi mashta ana studiyamiz bor. Yunusobod qaysi obet qilgan chiqarganmiz. 5-6 odam bo'lib chiqamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Turmush o'rtog'ingiz haydormilar? Yo'q, nimaga? Endi-da, hadib chiqurmasin, bular obet qilgan. Yo'q, qolasizmi endi? Mashtani kuzatib qo'ying. Yo'q, biz o'zimiz yuboramiz ovqatimizni. Qarang, bular memoqchilar oqasiz. Sizlarni tashqariga chiqib, lesinsaga chiqib, kechasi. Как джентльмен, kuzatib qo'yman. Tezroq ketinglar, tugab qoladi ovqat bo'lmasam. Eftobo'lar. Yo'qmi ishlar. Rahmat kattakon sizga ham. Obязательно kechqurun sizga chiqamiz, ovqatlanganda qolsa. Obязательно chiqamiz, shirin. Aha. Tashqaridan, lekin Farhodga ham o'xshamaysiz, Farhod. Yo'q. Yo'q, hozir bunaqa anaqa kiyimdami? Ha, unaqa. Ha, lazza Farhodga ham o'xshamaydi, deyman. Kep keladi. Qanaqada yurganmiz? Strogi klassik. Shunaqa. Kamera ko'raman men. Ko'p to'y kiyimlarda yurishadi-ku. Oddiy hayot, oddiy yurgilar kerak. Chunki qaysi kiyimlarda hamma charchaydi, to'g'rimi? Albatta. O'zim ham xuddi shunaqa-dek. Oddiy bo'yamasdan yursam, lazza sizmi? Sizchi? Ha, desam, hayotda boshqacha ekansiz. Kamerada shustr yaxshi qiz-dek. Hayotda oddiy qanaqadir. Slishkim hayotda ham yaxshi qiz. Yo, hayotda slishkim oddiyman-dek. Shuncha. Просто камера endi majbur ishlashim kerak, pul topishim kerak, aktrisalik qilishim kerak, yomon qiz bo'lishim kerak. Hayotda yaxshi qizman. Assalomu alaykum. Rostdan shunaqa man ko'z bilasiz. Bilaman. Maqtab qo'ying kameraga. Zo'r qiz. Yo'q, bu borada. Juda ham zo'r qiz. Gapingiz isbotda, ovqatingiz. Mayli, kechqurunda ko'rishamiz. Sizga boramiz, xo'p? Bo'pti, yaxshi qoling. Rahmat. Osh qilib turinglar. Rahmat. Farik bo'pti. Xo'sh, shirin yuringlardik. Yo'q, yo'q, ichim duk-duk qotgan. Suv qoldi, kun qarang. Sizning kelgan suv qoldi. Yomg'ir zakaz qilganmidingiz? Yomg'ir yil 12 oy kutaman. Yozda ham kutaman. Yaxshi ko'rasizmi? Juda ham yaxshi ko'raman. Qor, yomg'ir yog'ganda kayfiyatim yo'q bo'lsa ham 100% ga ko'tariladi. Mazza qilib kofe ichib, turmush o'rtog'iz bilan romantik oynalardan qarab pastlarga boshqacha bo'ladi. Albatta. Ketdik. Endi mazza qilib o'qitaman. Shirin uyda. Ana, ana, gapim, men faqat ketib qo'ydim.
Öteki siz sok durmasın değil mi? Ben hiç kaçan sok muydu? Yani barbar değil, böyle koysanız da. Bize de o zaman hürmet güdeyen küçük. Dakhil çıkma gendir. Selamünaleyküm. Dakhil çıkma gendir Farhat'ta. Yok, sel yokma gendir bu oldu. Aa, yok. Telefon değil sarsız, o siz. Hazırlaştın bu koyun. Şimdi yani dakhil çıkmasa gerek, doğru mu? Çıkmasa gerek, koramız. Sokat gitti mi? Zorga kırdım yüzüge. Manyam yok adam üstümde kurtkam yok de. Şu an çok. Verem ha? Beras mı? Kurtkayan beras mı? Kurtkayan verem ha. Vay kurtkayan berar geldi. 300 dolar falan berar geldi. Kaşılık kayan berar geldi. Yüller kırıp mihmanam kılar geldi. Gittik. Bulaşım kere şu kudüsü. Halen bulam yok aldım. Gittik. O siz bilsiz bu halde. Vay rahmat. Kri? Sıkırmış mı? Kıraman. Biz kamerayken makalamız. Zorsun zorqatlangan kiram safi bo'lmaydi albatta. Keng sapon. Uchastkaga kuchiz chaqirasiz, turmush o'rtog'i ruxsat beradi. Ruxsat bersangiz bo'ldi. Bo'ldi, yetarsizmi? Bo'pti. Xayr. Zorqatlangan ketdik. Rahmat.